Bitta gap aytaymi? Bir kun yonib turgan olovga aytdim: "San man kabi yonolmagansan. Har yonganda kulga aylanmay, cho'g'ligincha qololmagansan." Yana oqar suvga aytdim shivirlab: "Man sandanda qadrsizroqman. Zulmat ichra ziyo taratgan, so'ng keraksiz bir shamchiroqman." Ko'kka uchgan qushlarga aytdim: "Ruhim sizdan balandroq uchgan. Ko'z yoshlarim ombori bo'lgan, bulutlarga qo'nmasdan uchgan." Shamollarga aytdim ko'p bora: "Ey, siz menchalik daydi emassiz. Sizdan qochib yopgan eshikka yana keldim, oching demassiz." Ey, yana kimga aytay hasratim? Yana qanday xorligim aytay? Mayli. Balki shudir asl qismatim. Bundan ortiq nima deb atay?